assalomu alaykum hurmatli xel foydalanuvchilari bugungi darsimizda de, uh, biz faol jadval degan jadval turi bilan tanishib chiqamiz biz faol jadval dedek uh, rossiyada ko'proq умный tablitsa deb ishlatishadi uh, kelinglar uh, bu qachon foydalanish haqida qisqacha gapirib o'tsak ya'ni asosan uh, bu jadval uh, ko'pincha biz jadval yasaganimizda e, ya'ni o'sha jadvalga nisbatan formula e, yasab chiqamiz misol uchun jamisini chiqarib e, yozib qo'yamiz yoki shu asosida qanaqadir mana shu jadval asosida grafik yasaymiz lekin o'tishi bilan bu grafikka jadvalimizga e, ma'lumotlar qo'shiladigan bo'lsa e, biza boshqatdan yana grafikka to'g'irlab chiqishimizga to'g'ri keladi yoki formulalarni boshqatdan yozib chiqishimizga to'g'ri keladi buni oldini olish uchun ya'ni e, faol jadvaldan foydalanamiz e, kelinglar e, buni amalda sinab ko'radigan bo'lsak e, mana jadvalimizga e, bosamiz va jadvalimizda e, qatorlarda uzilish yoki ustunlarda uzilish bo'lishi kerak emas iloji boricha bu uchta işte yo'li bor birinchi yo'li bu e, insert ya'ni stavka bo'limida de, tablitsa degan bosamiz ya'ni mana excel avtomatik ravishda control t deb tezkor tugmasini ham ko'rsatib turibdi bosdik va exel avtomatik ravishda jadvalimizni hammasini belgilab ko'rsatdi va menyuda bu yoqda sarlavhasi bormi deb so'rayapti bizada jadvalimizda har bitta ustunni sarlavhasi bor shuning uchun belgi qo'yamiz va ok tugmasini bosamiz bu birinchi usuli hisoblanadi e'tibor bergan bo'lsanglar mana dizayn konstruktor degan bo'lim yangi bo'lim ochildi ya'ni faollashtirganimizdan keyin kelinglar e, bu birinchi usul edi orqaga qaytamiz va ikkinchi usuli bilan tanishib chiqamiz e, bu ikkinchi usulimiz e, bu e, format s table e, degani ya'ni b jadvalni faol jadval har xil ko'rinishlari bor e, hamma o'zini didiga yarashasini tanlab o'shani e, belgilab e, ya'ni foydalanish mumkin mana bittasini tanladik exel yana boshqatdan belgilab berdi okay va mana jadvalimiz formatlangan ko'rinishga keldi ya'ni faol holatga keldi buni yana qayerdan e'tibor bersa bo'ladi jadvalni 10 tomon pastida mana man mana belgi paydo bo'lgan buni pastga tushirib yoki tepaga qaytarib ko'tarsa bo'ladi o'chiramiz endi bu ikkinchi usul edi orqaga qaytamiz endi uchinchi usuli bilan tanishib chiqamiz uchinchi usuli bu tezkor tugma bo'lib e, ya'ni boya o'zi exze avtomatik ravishda e, ko'rsatgandek control t tugmasini bosamiz control t e, mana tayyor bo'ldi ok ya'ni bu judayam tezkor usuli endi jadvalimiz tayyor bo'lgandan keyin kelinglar bunga nisbatan formula ishlab chiqadigan bo'lsak e, oddiy e, mana jadvalimizda e, ya'ni sum deb yozamiz tab bosamiz va mana e, jamisini hisobladik qo yopamiz enter e, bu faol jadvalimizda qanaqa qilib e, summasini hisoblaymiz e, ye ye bu yerda biz diapazonni ko'rsatdik Y2 dan ikkidan 7 gacha. kelinglar bu jadvalimizda yani, ham şun, shu narsani amalga oshirsak balobar summa bosamiz tab va bu yerda hammasini belgilab o'tirish kerak yo'q faqatgina shu ustunni ustiga olib boramiz mana kichkina belgi paydo bo'ldi e, va ya'ni e, ko'rib turganingizdek table qiymati ya'ni qiymat degan ustunni ko'rsatyapti ya'ni, yani esinglarda e, bo'lsa 37. yettinchi darsimizda biza ustunlarga yoki kataklarga nom berishni o'rgandik faol jadval avtomatik ravishda o'zi nom berib chiqyapti bu yerda qouni yopamiz enter mana ko'rib turganingizdek e, formulamiz hisoblab berdi Uh, ya'ni uh, formulamiz hisoblab berganini ko'rdik endi nima qilamiz kelinglar endi uh, ya'ni misol uchun qo'shimcha mana uh, ikkita qatorni belgilaymiz копировать qilib uh, birinchi jadvalimizni tagiga joylashtiramiz ko'rib turganingizdek uh, yig'indisi o'zgarmayapti uh, yana boshqatdan to'g'irlab chiqish kerak endi kelinglar uh, nusxa olingan uh, diapazonni uh, faol jadvalni tagiga olib kelamiz mana kichkina mana shu belgini tagiga va o'ng tomonni bosib ma'lumotlarni joylashtiramiz exzel avtomatik ravishda ya'ni mana kengaydi bu va hisoblab summasini hisoblab berdi ya'ni o'zgardi avtomatik ravishda kelinglar yana bir marta sinab ko'rsak nusxa olamiz va joylashtiramiz ko'rib turganingizdek keyingi qo'shilgan ma'lumotlarni ham exzel avtomatik ravishda yig'indisini hisoblab chiqdi endi keyingi afzalligi haqida gaplashadigan bo'lsak kelinglar umumiy summaga ya'ni chegirma bermoqchimiz deb hisoblaymiz birinchi jadvalimizda bu yerda ya'ni e ikki ko'paytirilgan nol to'qson olti ya'ni to'rt foiz chegirma berish hisob kitob qilib ko'ramiz mana chegirmani yozdik va buni pastga ya'ni tushirib tortib chiqishimiz kerak bo'ladi faol jadvalda qanaqa bu amalga oshiriladi faol jadvalda bu narsani amalga oshirish uchun ya'ni n ustun yani faol jadval bo'lsa ya'ni yonidagi ustunga bosamiz barobar ya'ni qiymati deb o'zi ko'rsatib turibdi ko'paytiramiz nol to'qson olti ya'ni to'rt foiz chegirma beryapmiz e'tibor berib qarab turamiz enter exzel avtomatik ravishda o'zi ya'ni formulalarni qo'yib ya'ni pastga o'zi avtomatik tortib chiqib ya'ni ustunga nom ham berishga ulgurdi Tegirma deb yozib qo'yamiz ya'ni har gal shu katagi formulani yozib pastga tushirib chiqish kerak yo'q o'zi avtomatik hammasini mana to'ldirib ketaveradi endi uh, uh, keyingi uh, afzalliklariga av yana o'tadigan bo'lsak kelinglar uh, misol uchun shu uh, qatorni uh, biza o'chirib uh, tashlamoqchimiz agarda mana shu qatorni o'chiradigan bo'lsak uh, oddiy jadvalimizda uh, ya'ni uh, yonidagi turgan jadvalimizni uh, ham o'chirib uh, tashlashga to'g'ri keladi misol uchun mana qatorni belgiladik delete tugmasini bossak ya'ni ikkinchi jadvalimizga ham ta'sir qilyapti bu hisob kitoblarimizni o'zgarishiga olib kelyapti bu narsa bizga kerak emas orqaga qaytaramiz e, faol jadvalda bu narsani quyidagicha amalga oshirsa bo'ladi e, ya'ni kerakli qator e, belgilanadi o'ng tomonda delet yoki udalit table rows ya'ni qator e, jadval qatori bosamiz va exzel avtomatik ravishda o'zi o'chirib tashladi va yonidagi e, qatorga ta'sir ham ko'rsatmadi bu bu yana bitta afzalligidan bittasi keyingi afzalligi orqaga qaytamiz odatda misol uchun e, biza ustunlarni olib joy joyini o'zgartirmoqchi bo'lsak ya'ni ustidan o'zgartirib e, ya'ni ustiga yozib yoziborami deb so'rayapti bu narsa bizga kerak emas balki bizaga ya'ni o'sha ustunga xalaqit qilmasdan yoniga joylashishi kerak faol jadvalda bu narsani qanaqa qilsa bo'ladi ustunni belgilaymiz hozir mana shu joyi belgilandi va yana bir marta bosamiz ya'ni tepasida sallavhasi ham belgilanishi kerak va ko'rib turganingizdek mana belgi paydo bo'ldi bosamiz va kerakli mana a boshiga olib kelmoqchimiz bosib turib qo'yib qo'yi sichqonchani chap tugmasini va o'zi exzel avtomatik ravishda buni joyini o'zgartirib berdi yana bir marta sinab ko'ramiz bir ikki ikki marta bosdik yana kichkina qora belgi paydo bo'lgandan keyin yana oxiriga olib boramiz sichqonchani chap tugmasini bosib qo'yib qo'yiyubormiz ya'ni jadvalga umuman ta'siri bo'lmadi faqatgina buni joyi o'zgardi xolos oddiy jadvalimiz bu juda yam qiyin vaqt talab etadi bir birini ustiga yozib ko'p xatoliklarga olib kelishi mumkin endi e, keyingi afzalligi bu e, ya'ni grafiklar bilan ishlayotganda odatda mana bu yerda biz grafik yasaganmiz yanvar fevral mart e, va e, kelinglar e, yangi ma'lumotlar bor shu e, joyda nusxa va uni e, oddiy jadvalimizga tagiga joylashtiramiz Grafikimiz o'zgarmadi E, ya'ni bu grafikka to'g'irlash uchun yana boshqatdan to'g'irlab chiqishimizga to'g'ri keladi e, bu vaqt e, yo'qotishiga olib kelishi mumkin kelinglar biz faol jadval usulidan foydalanamiz e, ya'ni quyidagi jadvalni belgilaymiz control t enter va excel avtomatik ravishda o'zi e, e, jadvalimizni belgilab qo'ydi e, yangi ma'lumotlardan nusxa olamiz bir marta va jadvalni e, tagiga qo'yamiz esdan e, chiqibdi undan oldin shu asosida grafika savol olamiz ya'ni рекомендуемый yani, bosganimizda Excel avtomatik ravishda işte bizga jadvalni e, taklif qilyapti okey deb bosamiz va mana e, jadval tanlab berdi sal kichiklashtirib yuoramiz va e, ma'lumotlarni tagiga qo'shamiz nusxa olingan kelinglar mana faol jadval tagiga keyingi qatorga joylashtirib joy, nusxani joyiga ko'chiramiz va exzel jadvali o'zi avtomatik ravishda ya'ni grafigimizni yasab berdi bu buni afzalligi hisoblanadi bundan tashqari endi kelinglar jamisini hisoblamoqchimiz ya'ni E, faol jadval ichiga bosamiz dizayn degan ochildi total row degani bor ya'ni e, stрокаni yoki ruschasiga e, общий по роке degan bo'lishi kerak bosamiz e, ya'ni mana e'tibor bergan bo'lsanglar tagida qo'shildi ya'ni jamisi chiqyapti kichkina uchburchakga bossana mana o'rtachasini e, yoki necha marta maksimum minimumlarni tanlab e, ya'ni hisob kitoblarni amalga oshirsa bo'ladi undan tashqari bentu ya'ni qatorlarni orasidagi ya'ni ranglar va ustunlar o'zgartirishinglar mumkin undan tashqari filtr belgisi ya'ni kerak kerak emas bo'lsa bu narsani ham belgilab chiqsa bo'ladi yana shu narsani aytib o'tish kerakki har bitta jadvalni A, nomi bo'ladi yani dizayn bo'limida bu jadvalimiz table olti kelinglar mana nom beradigan joyga qarsha table besh bor kelinglar bosib ko'ramiz va formulaga yana qaytdi table olti ya'ni bu a, bizani grafik bo'limimizdagi jadvalimiz faol jadvalimiz endi yana bitta afzalligi haqida yana gaplashib o'tmoqchimiz Uh, bu uh, slicer deb nomlanadi kelinglar mana uh, ko'rib turganingizdek jadvalimiz bor uh, Biz uh, buni filtrlashimiz kerak ya'ni oila yoki do'konlar bo'yicha uh, kelinglar faol jadvalga aylantirib olamiz control t enter uh, exzel avtomatik ravishda işte, uh, bizga o'zi faol jadvalga aylantirib ko'rsatdi istalgan ko'rinishni tanlaymiz o'zimizga ko'zimizga yoqqanini va bundan tashqari dizayn bo'limiga kiramiz va slayser degani bor slayserni bosamiz excel bizaga tanlang qaysi biriga ya'ni slayser qo'ymoqchimiz biz misol uchun nimani filtr qilmoqchimiz mahsulot nomlari savdomi oila do'konlar manimcha shu oila bilan do'konlarni olsak qiziq bo'larmidi deb o'ylaymiz oilarni olamiz va do'konlar belgi qo'yamiz ok egzel avtomatik ravishda uh, mana bu yerda bizaga ajoyib uh, kichkina uh, ya'ni shakldagi uh, slayserni taklif qilyapti ya'ni slayserni bosganimizdan keyin bizada options ya'ni parametri ochiladi bu yerda slayserning uh, ya'ni sozlamalari mavjud uh, misol uchun bu yerda ham slayser ko'rinishi o'ziz uh, ko'zigizga yoqqan chiroylisini olib e, tanlab olishingiz mumkin e, kelinglar mana kichiklashtirib kattalashtirib yani e, bu filtrni e, ya'ni murakkab usuli yoki professional darajadagi filtr desak ham bo'ladi e, mana hozir qanaqa bundan foydalanamiz deb aytayotgan bo'lishinglar mumkin e, kelinglar mana yanvar oyi bo'yicha filtr qilmoqchimiz yanvarni bossak o'zi egzi avtomatik ravishda bizaga filtr <laughs> qilib berdi yoki misol uchun filtrdan tozalaymiz va misol uchun g'uncha do'konimizda <laughs> qancha savdo bo'lgan mana g'unchani bossak bizaga ya'ni umumiysi chiqyapti kelinglar <laughs> umumiysini ham tagiga joylashtirib qo'ysak bosamiz jamisi ya'ni summa kelinglar <laughs> ya'ni filtr tozalaymiz misol uchun chorsu 34-216 filtr tozalaymiz yanvar fevral mart oylari misol uchun mana ko'rib yoki do'kon bo'yicha oy bo'yicha ya'ni avtomatik filtrlashni ko'rishingiz mumkin bu juda ham ya'ni bu ilg'or usuli kelinglar endi yana bitta narsani sizlarga o'rgatib qo'yishim kerak ba'zan bizaga faol jadvalimiz kerak bo'lmay qoladi o'sha holatda o'sha holatda uh, sizlar ya'ni uh, faol jadvaldan chiqib kelishinglar kerak boli, bo'lib qoladi uh, buni yo'li uh, jadval ichiga bosamiz sichqonchani o'ng tomonini bossak uh, bizaga uh, ya'ni uh, table degani bo'ladi tableda convert to range ya'ni diapazonga aylantir degani bo'ladi mazkur diapazonga aylantirishni uh, bosdik Ve, uh, oddi edip, it, uh, Albette, va oddiy diapazonga aylantiraylikmi oldingi holatga deb bizga taklif qildi albatta deb bosamiz va exgzel avtomatik ravishda e'tibor bergan bo'lsanglar filtri ham ketdi ya'ni bu uh, yerda nomi ham yo'q va oddiy diapazonga qaytdi faqat formati qoldi agar formati ham kerak bo'lmay qolsa unda egzelda shu joyga bosib formatdan tozalashni bossak ya'ni o'z holatiga ya'ni sof holatiga qaytadi Uh, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi e'tiboriglar uchun rahmat ishinglarga uh, rivoj tilaymiz